yurdi joylashgan, 3 xonali, 1-etajda 70 kvadratli yevro remont qilingan uy. Assalomu alaykum. Urbanist kanalini kuzatayotganlar. Bu bizning prixoshkamiz. Prixoshka stroynishka, shkaf. Ana stroynishka. Böyle oturup yok kimkisi buladı. Ama birinci konamız. Orka taraf. Kurutken ele de. Zelyon ne hama yok. Bu birinci konamız. Tetski. Kendizlere geçen kokul ya. Kendizlere geçen. Lüstralı kubul ya. Yok, ikinci konumuz. Yok, radyatik İspanya kısayım böyle de. Zaten iken çugunlu. Konumuz korunuşu. Dizerge kreş denen var. Yok, zahsı. Polimiz tarkit, aboy, illustralar, kanizlar, boy kirgan joyimiz. Bu vanna tualetimiz. Bunu samishat qilingan. Bitta joyda, chunki aden-adeni qilsa, hojatxonadagi joy kichkina bo'lib qolardi, o'shaning uchun kattaroq ko'rinishga kelish uchun qo'shvorilgan. Xonalarimizdan ko'rdik, endi oshxonani ko'ramiz. Mana oshxonamiz, bu yerda ham strovni mebel. Razetka, bitta razetka, mana ikkita razetka tashlab ketilgan. Bu gaz uchun joy, shkaflari. Dobrotni qilingan. Suv ishlaydi. Ko'chadan hovlini ko'rinishi. Birinchi etajda joylashgan, birinchi qavat. Xo'p, balkon qismida o'zgarishlar bor. Bu tapcha va televizorga joy yana tashlangan. Svetlari bor. Maza qilib bu yerda tayyorlab ovqatda bu yerda azob yeb ketsa bo'ladi. Bu uyumuz narxi hozir aytganimdek Qoraqamish 2 turda joylashgan, 3 xonali 1-chi qavat. Uyumuz panelli. Qo'shimcha jihozlangan. Uyumuz narxi hozirgi kunda 57 ming AQSh dollari deb baholanib turibdi. Ozgincha kelishtiriladigan joyi bor. Yashamagan bu uyda absolyutni kelasida xudo xolisa mebel bilan hammaga rahmat. Like, podpiska kutib qolamiz. Kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar.